Zo'r narsa ekan, a? G'aybullami? Yo'q, anavi qiz. Niyat qildim. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Endi so'raganning aybi yo'q. Kelin bola nima ish qiladi? Endi o'ynashga biza G'aybullani oldiga o'ynagan qiz bizada. Kimni topding? Onajon, G'aybullani oldida o'ynash hammaga emas. Olaman. Menga qarang, kimga uylanayotganingizni bilyapsizmi? Ha, G'aybullani oldida o'ynagan qizga, sizga. Давай unda erta uchrashuv. Baxt oyi. Ishonasizmi, tushimga ham kirmagan siz bilan birga bo'lish. Voy o'lay! Bu ana G'aybulla To'yg'unovni oldida o'ynagan qizmi? Voy, bu kelib tomish qilyapti-yu. Siz bilan shu jiyanlar turasini tutsak bo'ladimi? Man tezroq faqat shoshilyapman-da. O'ynashlar yigitim bor, ozroq sekin yo'qroq turing, iltimos. Bo'ldi, sog' bo'ling, rahmat. Bo'lasiz, Tursunxon. Sizga ham qiyin ekan, e? Qanday qilib G'aybulla bilan o'ynagandingiz? Va sizlarga aytsam boru, shunaqa qiyinchilik bor edi boshimda. Intildim, harakat qildim, yashash uchun kurashdim. Voy, uch kishi ko'ryaptim прямой ingizda. A endi bu ham omad-da. Yashang, yashang. Dunyoning shodligi yig'ilsa butuni, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Bugungi kechamizning qahramonlari Jasurjon hamda Jamilaxonlarning Ey, o'chir ovozing, qanaqa Jamila? Ana G'aybullani oldiga o'ynagan qizni. Tushundingmi? San bir G'aybullani oldida o'ynama ekan, ey! Ha, Michael Jackson oldida o'ynasang nima derding? Ha, qara, ertaga bolalarimizdan so'rashsa, kimni o'g'lisan desa, G'aybullani oldida o'ynagan qizning o'g'liman deydimi?